Bir kun payg'ambarimiz alayhissalatu vassalom aytdilar: Allohning to'rtta katta farishtasi Jabroil alayhissalom, Mikoil alayhissalom, Isrofil alayhissalom va Azroil alayhissalomlar kelishdi. Jabroil alayhissalom menga aytdiki: "Ya Rasululloh, ummatingizdan kim sizga kunda 10 marta salovat aytsa, erta qiyomat kunida uni qo'lidan tutib, Sirot ko'prigidan qushlar kabi uchirib o'tkazaman" dedi. Mikoil alayhissalom aytdiki: "Ey Nabiyulloh, men unga Kavsar hovuzidan chanqog'i qolgunicha ichiraman." Isrofil alayhissalom aytdiki: "Ey Nabiyulloh, u qulning kechirilishi uchun boshimni sajdaga qo'yaman. Alloh taolo uni kechirmaguncha boshimni sajdadan ko'tarmayman" dedi. Azroil alayhissalom aytdilarki, sizga bir kunda 10 marta salovat aytganning ruhini payg'ambarlar kabi olaman. Buni eshitgan payg'ambarimiz alayhissalatu vassalom: "Bu qanday lutf yo Rab, bu qanday ehson Allohim" dedilar. Sizlar ham bu video orqali ko'p insonlarni salovat aytishiga sababchi bo'ling.